Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Sizlarni yangidan yangi videoroligimizda ko'rib turganimizdan g'oyat xursandmiz. Bugungi videoroligimiz juda ham ajoyib, g'aroyib bo'ladi. O'zinglar shunday darvoza ochilishi bilan ko'rib baho berasizlar. Qanaqa bo'lar ekan deyishlar mumkin. Mana shu akamizni bitta обзор ni qilib ketaverdikmi? Ketaverdik. Yuravering siz, men orqangizdan olib boraman, qarab turinglar. Lekin hammasini shoshilmaysizlar, videoni oxirigacha ko'rasizlar, ipidan ignasigacha tushuntirib beramiz. Ichkariga kiryapmiz, vau deydigan навес imizga kelganmiz. Eng qizig'ini qarab turinglar. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Ishlar bilan charchamayapsizlarmi? Bitta обзор qilib beramizmi endi bugun? Xudo xohlasa, qo'ldan kelganicha videoni o'tkazib yubormasdan oxirigacha qilamiz. Bu навес haqida bo'ladi, konteynerimizdan. O'zinglar ko'rib turibsizlar, hozir konteynerlar, nima desam bo'ladi, trendga chiqib bo'lgan. Chunki juda ko'p mahsulotga ishlatilyapti-da. Chunki mana shu навес dan boshlaylik, keyin yag'ini sekin tushdi. Nechaga necha qiladingiz bu навес ni? Aka, bu размер larimiz 15 metrlik firma yasalgan, ko'rib turganlaringiz, o'rtasida ustunsiz 100 metr joyga tayyorlangan, aka. Ha, endi 15 metr, uzunligi 100 metr. 100 metr joyga yasalgan, aka. Yasalgan, gap yo'q. Buni kvadratlari pul bo'ladimi? Qanday, bitta o'zingiz noldan tushuntirib bersangiz, biz obunachilar biladigani ham bor, bilmaydigani ham bor. Shularga bir motivatsiya bo'ladi, qandaydir yordam bo'ladi-da. Albatta, aka, biz bu firmalarni konteyner profillardan yasaganmiz. Hozirgi kunda shu modalashib borayotgan, bozorda profillardan ko'ra arzonroq tushadi, ham sifatli, baquvvat. Mana, ko'rib turganlaringiz, 15 metr joyda без ustun ko'tarib turibdi, aka. Ko'tarib Xudo xohlasa, ko'tarib. Chidaydi, issiqqa, sovuqqa, hamma narsaga chidaydi. Albatta. Chidaydida, eng qizig'ini aytaymi? Bu o'zimiz oddiy uylar bor-u, to'sin olmaysiz. Eng qizig'ini aytaymi? To'sin olmaysiz, miq olmaysiz. Rosa ko'p narsadan yutadi, to'g'rimi? Albatta, aka. Стропила ol, u olib kel, bu olib kel degandan ko'ra hamma xizmati sizdan. Hamma narsasi o'zimizdan, materiallar o'zimizdan. Material mavjud, muqarrar. aka. Стойка larni ham ko'ryapsizmi? Mana bu o'zi asli necha metrgacha без ustun qilsa bo'ladi? 30 metrgacha qilingan, aka. O'zimiz Andijonda 30 metr ustunsiz yasalgan, aka. Ha, endi bu yer 15 metr, to'g'rimi? 15 metr. Заказ ga bo'lganda, to'g'rimi? Ha, заказ ga bo'lgan, endi 15 metr. Endi siz yana ham kattaroq yo kichkinaroq qilaman desangiz, xohlagan размер ingizda qilib beradi. Hammasi sizdan. Usta haqqi sizdan, pulini bersa bo'ldi ular, to'g'rimi? Albatta, aka, o'zimiz materialni olib kelamiz. Shu bolgarka toshlaydimi, elektrodmi, hamma narsasini o'zimiz qilib beramiz, aka. Bizga faqat заказ beradi, o'zimiz kelib bepul o'lchab, kerakli maslahatlarni beramiz, aka. Material, hamma narsasi o'zimizda, o'zimiz olib kelib, firmani yasab, установка qilib beramiz, aka. Bizga faqat pulini sanaydi, yotar joy, свет ini beradi, oziq ovqatni bersa bo'ldi. Ko'rdinglar. Bu bolani nomerini ekraninglarga qo'yib qo'yaman. "Ey aka, boshqa narsa qilsa bo'ladimi?" desa, мойка lar, to'g'rimi? Hozirgi Albatta, momentda hozirgi kunda mana mini stadionni tomlarini 22 metrda arkali qilib yopyapmiz, aka. 30 metrgacha bo'lgan masofadagi tomlarni ustunsiz yopamiz, aka. Zavodlarda, aka, yerdan o'zimiz стойка sini qo'yib, tomlarini yopib, tunukasigacha olib bitirib beramiz, aka, ishlab chiqarsa. Ha, shipir ham yopsa bo'laveradi, tunuka yopsa ham bo'laveradi, ha. Tunukaga desa tunukaga, shifr desa shifrga moslab o'zimiz chiroyli qilib yopib beramiz, aka. Ha, agar kimdir мойка ochmoqchi bo'lsa, yo do'konini oldiga навес qilmoqchi bo'lsa, ekraninglardagi nomerlarga chiqamiz. Juda ham ishlarini ko'rib turibsizlar, o'zinglar ko'ringlar. Men maqtasam maqtagandek bo'lib qoladi. Lekin ishlar maqtashga arziydigan darajada zo'r. To'g'risini aytish kerak. Xudo xohlasa, bu materiallar bor-u, o'tda yonmaydi. O'zinglar bilasizlar. To'g'risini aytsam, hozir trendga chiqib bo'ldi bu. Hamma o'tyapti. Hamma mashinga, konteynerga o'tyapti. Ham arzon, ham baquvvat, ham issiqqa ham, sovuqqa ham, yomg'irga ham, qorga ham chidaydiganlarda. Shipir yopib bering desang, shipir ham yopaverasanmi uni anaqa? Shifrini ham yopib beramiz. Ha. Tunukasini desa tunukasini, shifrini desa shifrini yopib beramiz. Sizlarni cho'ntaginglarga qarab, xohlasanglar shipiridan yopamiz desa shipiridan, xohlasanglar tunukadan yopaman desanglar tunukadan, lekin men tavsiya qilaman. Ishini mana shu yerda o'zinglar ko'rib qanaqaligini, men yaqinlashtirib ko'rsatib bering desangiz, mana olib kelib yaqinlashtirib, ketdi shu boshigacha boraylik, mana shu qilgan joyda. Endi biz qo'limizdan kelganicha qilyapmiz, обзор qilyapmiz. Навес liklar bo'lsa, kimdir мойка otmoqchi bo'lsa, kimdir do'konini oldiga, kimdir hali теплица ham qilaverasizlarmi endi? Теплица ham qilib beramiz, aka. Ha, Теплица ni sotigini kelishib, uni ham xudo xohlasa chiroyli qilib qilib beramiz, aka. Ana сварка ishi qanaqa ishi bo'lsa-chi, tanlovda adashmanglar, o'zini nomerini saqlanib qilib qo'yinglar. Qachondir kerak bo'ladi, istab yurmaysiz. Ha, Elyor o'zidan oldim desanglar, yana ham yo'lida chegirmada qilib beradi. Aka, buni narx navosi qanaqa bo'ladi? Bir kvadratigami yoki bo'lmasa Hali metrigami temirini shuni ham bitta aytib ketsangiz yaxshi bo'ladi. Bizga ham, hali obunachilarga ham-da. Albatta aka, bu endi buni narx-navosiga keladigan bo'lsak, ko'rib turganlaringiz, firmamiz mana ikkitalik qilingani bor, yakkalik qilingan joylari bor aka. Endi buni metrga kelishadigan bo'lsak aka, 1 metrini 15 mingdan o'zimiz materialni olib borib, yo'l kirasi, xizmat haqi, ustanovkalar, hamma narsasi ichida 15 mingdan kelishamiz aka. Aha. Agar ikki qavat bo'lib qolsa-chi, bundaqa dvayni. Ikki qavat bo'ladigan bo'lsa, 1 metr profil 30 mingga tushadi. U ham shu xizmat haqi, ustanovka bo'lish, bitishi ichida bo'ladi. U sotib olish emas, bitish tayyor holatda shunaqa narxga keladi aka. Ha, bo'ldi, gap yo'q. Lekin firmani hamchi Elyor o'z obunachilaringizda mana shunaqa bo'lib ketsin. Mana shunaqa kamida mana shunaqa firmalar bo'lsin. Bitta havas qilganlar like ko'proq bosasizlar. Kommentariyaga mehnatingizga rozi bo'ling. Alloh rozi bo'lsin. Ishinglarga, chorvalarga, xonadoninglarga baraka tilagan holda demak, to'sinlarni ham qarang, istokalarini ham ko'rib turibsizlar. Endi boshqa joylarda ham ish ko'p ekan akani. Chunki bugun syomka qilib deydi, ulgitib bo'lmaymiz deyapti. U Namanganlar ko'proq qayerda xizmat ko'rsatyapti? Hozir danniy momentda. Hozir aka, hozirgi kunda mana Toshkentga zagotovkamiz ketyapti, Namanganga, Samarqandda ish qilamiz. Samarqandlarda endi joyida Toshkentga shu yerda zagotovka qilib furaga yuklab olib ketyapmiz aka. Namanganda Haqlobodda ham ish ketyapti. Mana ko'ryapsiz, Namanganda Haqlobotidan ham ish ketyapti. Chunki ishi zo'r bo'lsa, har doim ishingiz yurishaveradi. Mana zo'rda, chunki hamma joyga bundaqa ketyapti, mana shu yerga ko'proq ketyapti, deyapti. Akamizni manzillarini o'zingiz aytib bering, Qoratepadan, ha? Asakani Qoratepasi, to'g'rimi? Asaka tumani? Qoratepadan. Ha, ko'pchilik aytishi mumkin, Qoratepa desanglar Yozyovonni Qoratepasi. Yozyovonda ham ko'p joylarda Qoratepa bor. Shuning uchun mana so'rab qo'ydim. Endi boshqa joyda ham ish ketyapti. Hozir shuni ham jicha montajda qo'shamiz, ha? Xudo xolasa. Xudo xolasa, mana shuni oxirigacha borib qo'ymamiz deganlar ham bo'ladi. Men qo'ldan kelgancha yana o'zingiz berib keting maslahatlarni. Men sizdan ko'proq so'radim, siz ham o'zingiz yaxshiroq berib ketsangiz, hali bilmagan joylarda. Endi aka, bu narsa bizni shu qiladigan ishlarimizga zavodlarda yerdan o'zimiz stoykasini qo'yib, tomini yopib, tunukalarigacha polniy qatirib beramiz aka. Ishlab chiqarish sexlari, zamonaviy molxonalar, mana ko'rib turganlaringdek, tovuqxonalar, teplitsalar, moyka deysizmi, 6 sotiyli kottejlar darvozaxonasini ustunsiz yopamiz aka. Ha, kazirolarda, to'g'rimi? Albatta, kaziroy desa kaziroylarni qilib beramiz. Svarka ishidan nima ish bo'ladigan bo'lsa, telefon qilishsin, butun O'zbekiston bo'ylab xudo xolasa besplatniy o'ltab maslahat berib, chiroyli qilib yopib beramiz aka. Vodiy ham emas ekan, voha ham emas ekanda, O'zbekistonning bo'y joyiga ekanda, eng qizig'i sharoitlari zo'r ekan. Qarang, hali ko'p video chiqarsak vodiy bo'ylab deyishadi, voha bo'ylab deyishadi, yo Toshkent bo'ylab. Bu akalarimizniki unaqa emas ekan. Xohlasangiz vodiyga, xohlasangiz Toshkentga, xohlasangiz vohaga, lekin tanlovda adashmanglar. Tanlovda chunki ustalar bor, boshqacha ustalar bor. Mana o'zini ko'rsatdi, o'zini qilgan ishlarini ko'rsatdi. Mana shu yerda ham akalarimiz mol boqyapti ekan, mana shu joyga qildik dedi. Ko'p joylarga endi sizlar ko'proq endi shunaqa naveslarga qilasizlar-da, molxonalarga. Ha. Ko'rsatamiz. Ana, o'zinglar hamma narsani nimasi bo'lsin, jonligi bo'lsin, ketaverdik. Xudo xolasa, mana oxiriga yetkazib qo'ydik. 100 metr dedi. Bu yerda 15 metrmidi? 15 metr. Ustunsiz. Necha metrgacha qilib bera olasiz mashina? 30 metrgacha ustunsiz qilib bera olamiz. 30 metrgacha. Bu degani bunga 2 barobar degani. Bunga 2 barobar degani. Ketaverdik. Xudo xolasa. Qarang, o'na shahda odamlarni ham yaqinlashtirib bersak bo'ladi. Mana yaqinlashtirib olib ketmayman. O'na shu yerda turibdi. Ko'ryapsiz, narigi boshida degani 100 metr. Orqamda qolgan bo'lsa 10 metrcha qoldi, 90 metrcha joyda yaqinlashdi, lekin havas qiladigan joy, maza qiladigan. Sizlar ham mana shunaqa mollarni boqmoqchi bo'lsanglar, aka, yaxshi qilibsiz, mehnatingizga ko'z tegmasin, rozi bo'lsin, bizga mana shunaqa qildik, havas qildik deganlar bittadan like bosib akamizni aloqaga chiqasizlar. Kuzatuvda davom etinglar. Nechta qilgan bo'lsa, oxirrog'ida videoni rasmlarini ham tashlab berasiz, rasmlarini ham qo'yib qo'yamiz. Montajda rasmlarini ham qo'yib qo'yamiz. O'zinglar ko'rib turibsizlar. Lekin videoni endi mana shu yerda to'xtatamiz, chunki odamlarning yuzi ko'rinib qolmasin narigilar. Chunki o'zimiz ko'rinmayli degan uchun bu usta akamizni o'zini ko'rsatib qo'ydik. Chunki mehnatinglarga rozi bo'lasizlar, like ko'proq bosamiz, faqat iltimos sizlardan. Katta hajmdagi naveslar, bez ustun, mini stadionlarda, yirik sanoat korxonalarida tomlarini hamda naveslarni yopish xizmatlari. O'zinglar ko'rib turibsizlar. Bu akalarimizni qo'li gul. Inshaalloh, Xudo xolasa, siz xohlagan turingizdan, xohlagan razmeringizda qilishib beradi. O'zinglar Ming bor eshitgandan ko'ra bir bor ko'rgan afzal deyishadi. O'zinglar ko'rib turibsizlar. Холодильник larda, даже bunaqa kottejlarda tomlarini ham без stoyka. Xudo xohlasa, bunaqa teplitsalarda qilgizmoqchi bo'lsanglar, teplitsalarni ham uzoq xizmat qiladigan qilib, xohlasangiz tomlaringizga qilmoqchi bo'lsangiz, uyingizni, do'konlaringizni yoki bo'lmasa xuddi shunaqa uyingiz 2 etajli bo'lsa ham qilgizmoqchi bo'lsanglar, bemalol ekraninglar nomerga chiqib, xohlasangiz мойка qilmoqchi bo'lsangiz, мойка laringizga, xohlasangiz xuddi shunga o'xshab 15 metr, eni 15 metr, uzunligi 100 metr yoki bo'lmasa eniga 30 metr qilaman desanglar, shu ekraninglardagi nomeriga bemalol o'zimizni ukalar ishlari sifatli. Tashqarisidan ham sizlarga bitta обзор qilib qo'ydik. Ichini ko'rdik aka, tashqarisini ham ko'rsatganingizda zo'r bo'lasidi deganlar uchun qo'limizdan kelganicha tashqarisidan ham sizlarga ko'rdik. Eng qizig'i, biz obunachilarni uyidan mana shunaqa havas qildik. Obunachilarni uyidan shunaqa навес lar, molxonalar, moliga, molxonasiga mol to'lib ketsin. Inshaalloh, Xudo xohlasa, hammamizni chorvamizga, xonadonimizga baraka tilagan holda videoroliklarimizni tugatamiz. Qo'li gul akalarimizga сразу aloqaga chiqing, tanlovda adashmang. Eng zo'rlari, eng arzoni mana shu ukalarimizda. Nomerini saqlang.